Ishlashli nol xafa bo'lmanglar. Kim aytasizlarni oliy ma'lumotli pedagoglarni qiyin ballar bilan ishlash. Charchayapmiz. Lekin ishlash kerak. Qaysi biri aksurding? Sen aksurding mi? Kim aksurdi? Bilmay turib qolishdan bo'shadi. Majlis paytida men fikrimni bo'lib. Sen aksurding mi? Sen mi? Dori yo'qolishdan bo'shadi. O'zingni ko'rinma. Bir tin oila olmaysan. Men majlis turganimda hali gapirayotgan. Islom? Erkakmisan san? Tan ol, sani deb ikkita odam ishdan bo'shab ketdi. Sen ham bo'shab ketish bu holat yo'q. Erkak emas ekansan. Kim aksurdi? Sanmi? Sog' bo'l. Davom etamiz.